Assalomu alaykum. Men Tomda ixtisoslashtirilgan maktab internatining o'quvchisiman. Men hozir sizlarga maktabimizni tanishtirib o'taman. Sizlar esa bu jarayondan lol qolasiz. Marhamat, ketdik. Maktabimizda darslar va to'garak mashg'ulotlari sifatli va samarali tarzda o'tiladi. Maktabimiz robot texnika bo'yicha barcha jihozlar bilan ta'minlanadi. Bundan tashqari yangi loyihalar ustida ham ish olib borish mumkin. Maktabimiz oshxonasida o'quvchilar uchun bepul, to'yimli va mazali ovqatlar tayyorlanadi. Mening muddatdan oldin talaba bo'lishimga maktabdagi o'qituvchilarim va maktabda yaratilgan shart-sharoitlar sababchi deb bilaman. By April 2025 and 2026, the number of national and international certificates achieved by our students has received 69. So this result reflects consistent effort, effective teaching method, and strong students' motivation. Most importantly, it demonstrates that our students are becoming increasingly competitive on an international level. Yildan yilga o'quvchilarimizni milliy va xalqaro darajadagi sertifikatlarni qo'lga kiritishi oshib bormoqda. Jumladan, matematika fanidan milliy darajadagi sertifikatlarni qo'lga kiritgan o'quvchilarimizni soni 60 nafardan oshdi. Siz ham farzandingizni qisqa vaqt ichida mana shunday yuksak natijalarga erishishini va xalqaro darajada raqobatbardosh bo'lishini xohlasangiz, bizning maktabimiz siz uchun eng to'g'ri tanlovdir.